mahsulot emas, muammolariga yechim soting. Assalomu alaykum, sizlar bilan internet marketolog va prodyuser Bunyodbek Rahimbayev. Bugungi mavzumiz sizlar bilan biznesda kuchli taklif yaratish uchun 5 ta maslahat berib o'taman. Birinchi maslahat. Siz boshqa raqobatchilaringiz takliflaridan ajralib turgan holatda o'zgacharoq taklif yaratishingiz kerak. Ya'ni bu yerda sizning taklifingiz ularda yo'q bo'lgan taklif bo'lishi kerak. Misol uchun, siz agarda magazinizni bo'ladigan bo'lsa, ya'ni siz maishdagiga magazin ochgansiz va mahsulot sotasiz. Bir raqobatchilaringiz bor. Va sizning taklifingiz shunday iboratki, agar siz bizning magazinimizda 1 million so'mdan ortiq mahsulot qabul qilib olsangiz, sotib olsangiz, sizga 200 ming so'mlik voucher yoki bo'lmasa sovg'a texnikasi bepulga beriladi. Yoki bo'lmasa, bu yerda ajralib turish uchun yana bitta narsa ko'rish mumkin. Agar sizda kafe yoki restoran bo'ladigan bo'lsa, siz bizning mahsulot kafeda ovqatlaning va biz sizga xizmat ko'rsatgan paytimizda siz 1 million so'm yoki bo'lmasa 5 million so'mlik mahsulotdan ko'proq ovqatlansangiz, bir hafta davomida sizga bir kecha bepul ovqat taqdim qilamiz. Mana shunaqa taklif bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, eng qiziqarli takliflarni berishingiz kerak. Misol uchun bo'lishi mumkin, hamma yoqda ikkita naski juft bilan sotiladi. Buni hammangiz bilasiz. Va siz ikkita emas, bir naskida bitta juftda uchtasini sotasiz. Uchtasini. Chunki hammada muammo bor, bitta naskiga qolsa ikkinchisini qo'yish kerak bo'ladi. Shuning uchun shunaqaroq boshqacharoq taklif berishingiz kerak. Buni esa raqobatchilaringiz analiz qilgan holatda, o'rgangan holatda ularda yo'q bo'lgan taklifni berishingiz kerak. Ikkinchi taklifimiz maslahati innovatsiya qo'shing. Ya'ni siz o'zingiz biznesingizda innovatsiya bo'lsa va taklifingizda ham innovatsiya qo'shishingiz kerak. Bu misol uchun bo'lishi mumkin bepul dostavka. Ya'ni biz sizga xizmat ko'rsatamiz. Kafe ochgansiz, o'quv restoran bor va siz bu yerda hamma 5 bitta shaharda 5 ta raqobatchingiz bor deb innovatsiya qiladigan bo'lsak, siz esa dostavka bepul deb ularga xizmat ko'rsatishingiz mumkin. Ya'ni mijozlaringizga qolgan 4 ta raqobatchingiz esa sizdan nisbatan pastki o'ringa tushadi, chunki siz innovatsiya qo'shdingiz. Ularni ofisiga, uygacha dastavka qilib berdingiz. Albatta bepul dastavka. Mana shunaqa innovatsiya qo'shdingiz kerak. Yoki bo'lmasa, mebel sexida bo'ladigan bo'lsa, siz bizda mahsulotlarimizni oling, olganingizdan so'ng biz sizga qo'shimcha 1 million so'mdan ortiq mahsulot sotib olsangiz, sizga kichkina pufikcha yoki kichkina sandiqcha sovg'a qilamiz. Mana shunday innovatsiyalar qo'shish kerak bo'ladi. Uchinchi maslahat. Agarda siz bu uchinchi maslahat qo'shimcha xizmat qo'shish orqali taklif yaratish. Bu yerda bo'lishi mumkin, agarda sizda yuqorida aytib o'tgandek, birinchi ajralib turish uchun kuchli taklif yoki ikkinchi innovatsiya taklif, innovatsiya sizda biznesingizda bo'lmasa, uchinchi maslahatdan foydalanishingiz mumkin. Xizmat qo'shimcha xizmat ko'rsatish. Ya'ni bu yerda bepul dastavka birinchi bo'lishi mumkin. Ikkinchidan siz mahsulotingizni xizmat ko'rsatdingiz, ya'ni misol uchun mebel sexlarda bo'ladigan bo'lsak, mebel xizmat ko'rsatdingiz va sizning mijozlaringizga siz bir yil davomida mana shu mebelga xizmat ko'rsatish. Yoki bo'lmasa, hozirgi telefonlarda ko'rib turganingizdek, hammasida bir yil kafolat, ya'ni garantiya bor. Va bir yil davomida agarda qayerdadir nuqson yoki buzilish bo'ladigan bo'lsa, siz xizmat servis sizga bir yil davomida bepul xizmat ko'rsatadi. Mana shunaqa qo'shimcha xizmat ko'rsatish orqali siz ajralib turishingiz mumkin. 4-chi maslahat. O'zingizni minus tomonlaringizni ustun qilib ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Bu qanaqa bo'ladi? Misol uchun albatta hamma biznes turlari mukammal emas. Albatta uning qanaqadir minus tomonlari bor. Misol uchun siz sut mahsulotlaridan foydalanasiz, ya'ni xizmat ko'rsatasiz. Sut ishlab chiqarasiz yoki sut xizmat ko'rsatasiz, qatiq sotasiz. Agarda sizda raqobatchilar ularniki 1 yil, ya'ni 1 oy garantiyasi bo'lsa yoki 15-20 kun garantiyasi bo'lsa, sizniki 3 kungacha turadi. Va shu sizning minus tomoningizni ustun qilib ko'rsatasiz. Misol uchun taklifdan. Siz bizning sut mahsulotlarimizdan foydalaningki, bizning mahsulotlarimiz shu darajada naturalning sifatliki 3 kungacha o'z sifatini yo'qotmasdan tura oladi. Undan keyin buzilib qoladigan bo'lsa, bu albatta bizning sifat naturalli ekanligini. Qolgan sut mahsulotlarini chiqaradigan bir oylik garantiyasi bo'lgan firmalarda esa ularda qanaqadir ximikat qo'shgan shuning uchun ularniki uzoq muddatga turadi. Bizniki chist natural sut bo'lgani uchun 3 kungacha turadi bor. Bu ana ko'rib turgan bo'lsangiz, sizning minus tomoningizni ustun qilib ko'rsatish hisoblanadi. Va albatta siz o'zingizni biznesingizdan kelib chiqqan holatda bu takliflarni kiritishingiz kerak bo'ladi. Oxirgi 5-chi maslahat esa
konkret muammolarga konkret yechim berish. Ya'ni muammo bor. Misol uchun ham abituriyentlar o'qishga topshirish kerak. Va ular kuchli o'quv markazi to'layapti, garantiyasi bor, 1 yilda o'qishga kiradigan va natijasi kuchli bo'lgan. Va siz taklif berasiz. Uni muammosidan kelib chiqib konkret yechim berasiz. Siz o'quv markazida 1 yil ichida o'qing. Grantga kirish imkoniyati unday bo'lsa, bizning o'quv markazidan foydalaning. Bizning o'quv markazimizda individual dars o'rgatiladi va natijasi kafolatlangan. Shu kungacha bizning o'quv markazimizda 1000 dan ortiq o'quvchi o'qigan va hammasi grant bilan o'qishga kirgan. Mana shunaqa taktik bilan berishingiz kerak. Ya'ni konkret muammoga konkret yechim berasiz. Bu 5-chi maslahat hisoblanadi. Albatta siz bularning 5-tasidan ham foydalanishingiz mumkin. Xohlasangiz, bittasini tanlov qilib foydalanishingiz mumkin. Bu albatta siz o'zingizni biznesingizda o'rgangan holatda va raqobat trends o'rgangan holatda ularga nisbatan kuchliroq taktik berishingizda yordam beradi. Bu maslahatlarim sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Agarda siz mana shu kuchli taklif yaratishni, ularni qo'llashni va biznesingizni yana bir rivojlantirishni, raqobatchilardan yana kuchliroq bo'lishni va ularga nisbatan o'zingizga yanada ko'plab mijozlar jalb qilmoqchi bo'lsangiz va o'zingizni reklamaga tikayotgan pulni bekorga sarflamasdan kerakli auditoriyangizga, ya'ni o'zingiz xohlayotgan idealizdagi xohlayotgan mijozga ularni segment aniqlangan holatda to'g'ri taktik berish orqali kerakli mijozlarni jalb qilmoqchi bo'lsangiz, biznesingizni internet tarmoqlari orqali rivojlantirib, yanada kuchli taklif yaratib, o'zingizga mijozlarni jalb qilmoqchi bo'lsangiz va sayt yaratish strategiyalarini tuzib orqali o'zingizni maxsus saytingiz yaratib, u orqali yanada ko'plab mijozlarni jalb qilmoqchi bo'lsangiz, sizga ajoyib tavsiya, bizni onlayn kurslarimizda o'qishingiz mumkin va bizning 3 oylik kursimizda sizga hammasi amaliyotda va individual tarzda o'rgatiladi. Internet marketing kursimiz. Blog bo'yicha to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, albatta mana shu video tagida kommentariyasiga biz o'zimizning botimiz ssilkasini qoldiramiz. Shu botimizga bog'lanishingiz mumkin va sizga menejerlarimiz to'liq bepul konsultatsiya berishadi. Sizlar bilan Bunyodbek Rahimboyev bo'ldi. Ishlaringizga omad, o'zingizga sog'lik tilayman.